السلام عليكم حرمات الطلبة، من بمرور تنقل جرائنا بحلول دورة مدرستني إيكولوجيا وجغرافيا كافدرة سكاتة وتوجسما. Bugün sizlerle iklim özgürlüğü ve ekoloji mustaşı fanından iklim özgürlüğünün sebepleri, istihona efekti, mekanizmi ve ekoloji hafları mavzusundan tanışıp çıkmamız. Mavzunu yürütüşte sizlerle birlikte iklim özgürlüğünün tabi ve antropogen sebepleri, istihona samurası, istihona gazları emisyası ile tanışıp çıkmamız. Hamamızda malum ki, bugün yakında dünyada türlü dereceye ege bölgen ekolojik muammolar mavcud. İnsan tabiat oyununda yaşarken, tabiatga ta'sir ko'rsatarken, özü bilmagan holda ve bilgan holda tabiatga bevosita, bilvosita ta'sirlari orqali ijobiy yoki salbiy tomonga o'zgartiradi. Mana shu o'zgarishlar oqibatida inson tabiatga ta'sir ko'rsatadi. Ve mana shu jarayonda ekologik muammolar paydo bo'ladi. Ekologik muammo deb insonning tabiatga ta'siri ve tabiatning insonga aks ta'siriga ekologik muammo deyiladi. Ekologik muammolar ko'lamiga ko'ra 3 xil turga ajratiladi. Global muammolar, bu umumbashariy muammolar deb aytiladi. Shu bilan birga mintaqaviy regional muammolar va mahalliy lokal muammolarga ajratiladi. Biz ko'rib turgan slaydimizda global muammolarda mana iqlim o'zgarishi muammosini, azon omili, ya'ni azon qatlamining yemirilishi, siyraklanishi muammosini, Orol dengizi muammosini kiritishimiz mumkin. Bu umumbashariy xususiyatga ega bo'lgan muammolar bo'lib hisoblanadi. Regional mintaqaviy muammolarda Orol bo'yi mintaqasining muammosi yoki mintaqa ma'nosi masalan Markaziy Osiyo, O'rta Osiyo mintaqalarida suv resurslaridan foydalanishning regional muammolari, atrof muhitning degradatsiyasi yoki bo'lmasa atrof muhitning ifloslanishi, cho'llanish, infeksion yoki bo'lmasa o'ta xavfli kasalliklarni tarqalishi, tabiiy va texnologik xarakterga ega bo'lgan ofatlar mintaqaviy muammolarga kiradi. Shu bilan birga milliy muammolar mavjudki, bu masalan ma'lum bir respublika davlat bo'yicha bo'lgan muammolarni o'z ichiga qamrab olgan. Bunda biz masalan suv resurslarining yetishmasligi muammosi, ifloslanganligi muammosi, aholining ichimlik suvi bilan ta'minlanmaganligi yoki sifatli ta'minlanmaganligi muammosini ko'rishimiz mumkin. Yoki surilma va sel toshqin hodisalarini misol qilib ko'rishimiz mumkin. Hamoning ifloslanishini, aholi salomatligini yomonlashuvi, turli falokatlar va ofatlar, tabiiy resurslardan noqonuniy foydalanish sanoat va maishiy chiqindilar, ularni qayta ishlash muammolari milliy muammolarga kirsa, mahalliy muammolar bu ma'lum bir yashash muhitida insonlar tomonidan mahalliy darajada ko'rsatilayotgan ta'sir tufayli kelib chiqadigan muammolar. Masalan, alohida hududlarning radiatsion ifloslanishi, yerosti suvlarining ifloslanishi. Masalan, Navoiy viloyati muammosi uchun tegishli misollar bo'lsa, Buxoro viloyati uchun tuproqlarning sho'rlanishi, tuproq eroziyasi kabi muammolar mahalliy muammolar bo'lib hisoblanadi. Yerning iqlimi bizga ma'lumki hech qachon o'zgarmay turmagan. U hamisha 10 yillardan million yillarga qadar barcha davriy ko'lamlarda tebranib turgan. Olimlar yer iqlimini ko'p marotaba o'zgarganligi haqida isbotlar keltirishgan. Agar qadimgi davrda bir nazar solsak, bir vaqtlar yer yuzasi qor uyumi bilan qoplangan muzlik davri bilan bog'liq holatlarni boshdan kechirgan bo'lsa, bir vaqtlar pechka kabi qizganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Butunjahon meteorologik tashkilotining bergan ma'lumotlarini ob-havo haroratining ko'tarilganligini tasdiqlamoqda. Paleogeografik usullar, tadqiqot o'tkazishlar orqali ko'radigan bo'lsa, bilvosita tarzda olingan ma'lumotlar esa hozirgi davrda bo'layotgan iqlim o'zgarishlarini tabiiy hol sifatida qarashni asoslaydi. Masalan, Grenlandiya o'rta asrlarda yashil yer deb atashgan. Uning masalan maksimum ko'rsatkichi bu o'shandan iboratligini bildirgan bo'lsa, Sahroi Kabir o'sha bir vaqtlar o'sha nam iqlimli va o'zining o'simlik dunyosiga bo'y bo'lgan davrni bildiruvchi paleontologik qazilma ishlari olib borganga o'rganishgan deb hisoblanadi. Dinozavrlar yashagan davrda hozirgiga nisbatan iqlim harorati taxminan 7 gradus sentigacha yuqori bo'lganligi fanga ma'lum va olimlar o'rganishgan deb hisoblanadi. Shundan kelib chiqib xulosa qiladigan bo'lsak, demak, yer iqlimi hech qachon bir xil turmagan va ma'lum davrlarda o'zgargan, o'z bo'shidan turli xil holatlarni o'tkazganligini guvohi bo'lamiz. Xo'sh, savol tug'iladi. Iqlim o'zgarishining sababi nimada? Iqlim o'zgarishining ikki xil sababi mavjud. Bu tabiiy va antropogen sabablar bo'lib hisoblanadi.
tabii sebeplerine ne kadar kredi degan sebep bo'lsa, iklim o'zgarishining tabii omillariga yerning o'z orbitasi bo'ylab harakati vaqiyaligi, quyoshning faolligini o'zgarishi, vulqonlarning otilishi va tabiiy ravishda atmosferada aerozollarning so'ngini o'zgarishini o'z ichiga oladi. Masalan, vulqonlar otilishini ko'rib o'taylik. Vulqonlar otilishi natijasida atmosferada sezilarli hajmda mutlaq zarrachalar, turli xil kullardan iborat gazlardan iborat aerozollar ajralib chiqadi va ular troposferagacha, hatto shamollar orqali ko'tarilish, vulqonning otilgandan keyin ko'tarilish hajmiga qarab kullarni stratosferagacha tushganligini ko'rishimiz mumkin. Bu esa quyosh aktivligini yer yuzasiga pasaytirib, quyosh radiatsiyasini bir qismini to'sib qo'yadi. Bu holat uzoq cho'zilmaydi, chunki zarrachalar tezda cho'kadi. Daraxtlarning yillik o'sishiga qaraganda, eramizdan avvalgi 1600-yilda O'rta Yer dengizida yirik vulqon otilgan va bu otilish natijasida o'sha atrofda mavjud bo'lgan Minoy imperiyasi qulashiga sabab bo'lgan. Sababi nima deganda, bunda o'sha vulqon otilishidan ajralib chiqqan kullarni ma'lum darajada quyosh aktivligini to'sib qo'yib, havoni sovishiga va shu bilan birga ma'lum bir yomg'irlarni kirib kelishiga to'sqinlik qilib, u joyda qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtira olmay, degradatsiyaga yerning uchraganligi tufayli havoning sovishiga olib kelishi, u yerda o'simlik yetishtira olmay, oziqa yetishmasligi tufayli Minoy imperiyasining qulashiga sabab bo'ladi. Bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin. Yer tarixida o'tgan asrlar, yillarga nazar solsak, masalan 1815-yilda Indoneziyadagi Tambor vulqonining otilishi global haroratni o'rtacha 3 gradus selsiyaga pasayganligiga olib keladi. Keyingi yillarda bunday holatlarni o'sha vaqtda Yevropada, Shimoliy Amerikada yoz deyarli bo'lmaganligini, keyinchalik bu hol o'zisiga tushib ketganligini bildiradi. 1991-yilda Filippinda 35 km balandlikgacha o'zidan cheksiz kul qoldirgan Benantuko vulqonining otilishi natijasida quyosh radiatsiyasining o'rtacha darajasi 2,5 voltmetrga kamayganligi bu global sovishni 0,5 gradusdan 0,7 gradus selsiyagacha pasayishiga olib keldi. Lekin shunga qaramasdan 20 asrning oxirgi 10 yillarida eng iliq havo kuzatildi. Afsus, aytish kerakki, bu yerda o'sha vulqon kuchi uning atrofiga qancha kul sochishi bilan emas, balki bu holat qancha 10 yoki undan ko'proq kilometr balandlikka otilishi va bu vulqonlar radiatsiyasi miqdori bilan belgilanadi. Bunga qo'shimcha qilib yana bir misol, quyosh aktivligini, masalan, vulqonlar otilishi quyosh aktivlik darajasini pasayishga olib kelyapti deymiz. Bunga misol qilib, men bir narsani aytishim mumkin. 1991-yillar, 92-yillar Fors tayfasida kuzatilgan urushlar ma'no misol qilish mumkin. O'sha urushlar davrida neft zaxiralarini yoqib yuborilishi natijasida stratosfera qatlamigacha tushgan o'sha yonish natijasida ajralib chiqqan gaz, aerozol kullardan iborat stratosfera qatlamiga tushishi bu Hindistonda o'sha yillarda Hindistonga stratosfera qatlamiga shamollar natijasida yetib borib, Hindistonda quyosh aktivligini to'sib qo'yadi va bu narsa Hindistondagi o'sha musson yomg'irlarni kirib kelishiga to'sqinlik qilib, aholini aksariyat qismi qishloq xo'jalik ekinlarini oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtira olmay, ochlik, qashshoqlik bilan duch kelishiga to'g'ri keladi. Bu demak, bunday holatlarni ko'plab misol keltirish mumkin. Bu antropogen sababga kiradi. Antropogen sabablar avvalambor atmosferadagi issiqxona gazlari, asosan qazilma yoqilg'ilarining yonishi natijasida hosil bo'luvchi karbonadangidrid konsentratsiyasini ortishi kiradi. Bu issiqxona samarasining kuchayishiga olib keladi. Boshqa sabablarga aerozol zarrachalarining chiqarilishi, o'rmonlarning kesilishi, yo'q qilinishi, aholini o'sishi va boshqalar kiradi. Agar biz buni ko'rib o'tadigan bo'lsak, misollar bilan mana biz aytamiz, karbonadangidrid konsentratsiyasi ortadi. Atmosfera doimiyligini ko'rib o'tadigan bo'lsak, atmosfera tarkibida 0,3% karbonadangidrid, 78% azot, yoki bo'lmasa 21% kislorod, 1% inert gazlar mavjudligi hammamizga ham ma'lum. Mana shu yerda karbonadangidrid miqdorini oshishi bu atmosferik effekt, ya'ni iqlim o'zgarishi, atmosfera dimiqishi muammosiga
olup geldi. Sağ ol doğuladı. Nama tarafından gidilir zaharlı gaz mı? Yok, zaharlı olmaz. Nama üçün? Masalar bizde malum ki, barca trik organizm nafas olmalı, kislorod olan nafas olup, karbonadan gidirdiğini acılatıp çıkaradı. Lekin üsümlükler nefesler, ozuklar iş cerayonunda karbonadan gidirdiğini yutup, kislorodunu acılatıp çıkaradı. Üsümlükler ozuklar iş cerayonunda muhum bölgen bir cerayon bu, fotosintez cerayonu istiyorlardı. Bana şu cerayonda karbonadan gidirdiğini faaliyatını görse, bu zaharlı olmaz. Bakın üsümlük için o zıkar. Lekin, bana bu üsümlüklerini, hormonlarını, kesilişi, su ve kuruluk üsümlüklerinin kamayışı mavcut. İşte nef niye koyakmız, gaz niye koyakmız, yok ki bilmesi kümül yok şişler ortada, sanattan, transporttan çıkayırken, işte karbonadan gidirip çıkandılar mı, yutup kurkura olma yaptı. Ve bunun neticesinde ise, işte atmosferadaki olaklarının özgelişi sodur böyle yaptı. Kuyudaki slaytta iki fotoğrafın arasında dikkat bulan nazar sosayız, kuyuştan yerdeki iki fotoğraf nurlar, uzun ve kısa türkün nurları yetip geldi. Yetip gelgen nurlarını, bana atmosfere doyumlu giden iborat bölgen katlamda karbonadan gidip muhtarına hoş geldiği tasarı neticesinde tüsüp koyadı. Kan derdiyse kısa türkün nurlar ötüp gitti yerden kaydı. Uzun türkün nurlar bu kona katlamı dekili uğurladı ve neticede yerine kaydarladı. Bu ise yer haroratını o şişine sordu böyledi. Yer haroratını o şişine Van Gogh kuydasıyla aynı gününse harorat her 10 gradi senzige kaydarlandı. Reaksiyon tezdeki 2-4 Mart'ta o şişine. Bunun neticesinde barca trig organizmdaki çetiken cerrahiyonlar faullaşadı. İnsan tanası neticesinde olsa mesela yürek vuruşu tezlaşadı, nafas oluşu tezlaşadı. Kuduşunda hayvanlarda, üsümlüklerde ve bunda iklimin keskin özgârışıyla trik organizminin bozlaşış derecesi kıyım bölüp soplanadı. Şimdi bana olumlarının tatkotlarını örgülenip körübü dediğim bölse Britanyalık işte tabiat şunası olumlarının haberlerine göre sünki yıllarda ayrı kuşluklarının yaşayış arayalı şimolga karab sıcıya. Kanadalık olumlarının takitleşçi şimoli daryolarının muzlaşı ofarki yarım asır mobaylıda 2 hafta geçe kıskardı. Grenlandiya'da sünki yıllarda muzliklerinin dengizge tutaş joyu keskin suratta ereği boşlara. Arktika'da muzlarının avalgideki yoz oylarında şimolga domun karabısını çıp borboğdu. Canubi Amerika domun yöneltirilgen Antarktika yarım orolunda ham muzliklar erişip uzatılmoğdu. Mesela Canubi Şarkı Osyo'da vayron kültürü uçu büyüronlu doğullar köpeyi boyutken dönse Markazi Osyo'da yongarçılıkını kamayıp analar kurgokçılık ve ıssık hava okumu yüzüne gelmoğdu. Slide'da görsatırken suratka dikkat bulan karasayızlığa bu Alaska'da toğuk muzliklerine erişken rayonu olumlar örgünen tatip olduğundan neticesinde suratı kendilerinden 1980'inci yıldan boşuna bana kızıl çizik bulan 83'inci, 85'inci, 89'inci, 1993'inci, 1996, 99 ve 2001'inci yıl geçe bir genç oydu muzliklerinin kay derecede ergenliğinden kurulsakla diyen olsa haroratının o şişi muzliklerine erip borçluya keskin tasar görsatladı. Mahsus asboblardan olingan ma'lumotlarga nazar soksak, O'zbekiston hududida barqaror havo haroratining ko'tarilishi ko'rsatilmoqda. Isishning o'rtacha tezligi 1950-yillardan buyon respublikada isish tempidan 2 barobar ko'p, ya'ni har 10 yilda 0.29 gradus sentini tashkil etgan. İklim özgârışını bundan yakul hududu bir özgârganlık göstergeç sıfatı da kontinentalliğinin küçeyişi. Yani bu degani ıssık ve soğuk kumlar ortasındaki tafavutunun ortışını oluşmak. Mesela Orol büyüde 40 gradustan oluşan kumlar 2 barobarga. Özbekistan'ın boşka hududlarda ise ortaca 1,5 barobarga oluşan. Respublikamızda barca hududlarda 2007 yılda anormal soğuk kışıya kararmasından pas dereceli kumlar kamayışı kaydedilgen. Bunun tatbikatlarda olingan neticelerden bir sorularla görsek, Toshkent şehrinde 2009 yılı kumlik hava derecesi -10 gradustan pastı 27 kumla taşkil etken olsa, 1972 yılda bunday soğuk kumlar 29 kumla taşkil etken. 1969 yılda 307 kumla taşkil etken olsa, 1903 yılda ise 43 kum kaydedilgen. Kulosanma, demak, yıllar davomida soğuk kumlar kamayıp, issiq haroratli kumlarını oşib borishini görüşümüz mümkün. Endi talabalar bize navbatdagi slaytga o'tadigan bo'lsak, biz iklim o'zgarishini ko'rsatkichi sifatida yillararo yo'q va yog'ingarchiliklarni ham
qarşı və güclü cana yomğurlar yoğuşu küllərini köklüyünə alışımız mümkün. Bunda global hidrologik sikllərin faollaşkanlığını görəmiz. Məsələn, oxirgi vaqtda özümüzdə Özbekiston hududunda etibar qılsaq, o'sha kuzgi yog'ingarchiliklarning kamayishi, qishki yog'ingarchiliklarning kamayishi, qurg'oqchilik ko'payganligi, issiq haroratli kunlar ko'payganligi, qish mavsumida qorning tushmasligini ko'rishimiz mumkin. Bu esa bahorgi yog'ingarchiliklar, javalarning ko'payishi, tog'li va tog'oldi hududlarda sellarning ko'p kelishini kuzatishimiz mumkin. Bunday yog'ingarchilik bilan bog'liq o'zgarishlar dunyoning ko'p mintaqalarida sodir bo'lyapti. Masalan, buni misollar bilan ko'radigan bo'lsak, shimoliy yarim sharda o'rta va yuqori kenglik mintaqalarida yog'ingarchilik kuchayishi hali ham davom etmoqda. Yomg'ir kam yog'adigan joylarda ham toshqinlar yuz bermoqda. Arktikada muz hajmini yuzi va qalinligi kamaydi. Antarktikada muzlarning erishi uncha kuchli bo'lmagan bo'lsa ham baribir ta'sir darajasi bor. Oxirgi 45-50 yil davomida Arktika dengizining muz qoplami 40%ga yupqalashganligini kuzatishimiz mumkin. Toshqinlar va qurg'oqchilik oqibatida qanchadan-qancha o'rmon yong'inlari, o'rmonlardagi holatlar, dehqonchiliklarga putur yetmoqda. Janubiy Amerikaning Ekvador, Peru, qisman Chili bilan tutash Tinch okeanining sharqiy qismlarida ekvatorial suvlarning yuza qismi 4-5 gradusga oshganligini kuzatamiz. Bu hodisa butun dunyoda tropik bo'ronlarni o'sha joylashishini, faolligini o'zgarishi, ma'lum bir Amerikaning ma'lum bir mana shu hududlarda tropik bo'ronlar kuchayishini dalolat beradi. Iqlim o'zgarishini yana bir xavfli ko'rsatkichi bu tog' muzliklarini qisqarishi. So'nggi ekspert xulosalari shuni ko'rsatadiki, muzliklar yiliga 1%gacha erib bormoqda. O'zbekiston gidrometeorologiya mutaxassislari bergan modelga ko'radigan bo'lsak, tog' daryolari havzalari, masalan, Chirchiq Ohangaron daryo havzalari qor zaxiralarini qisqarganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu slaydimizda ifoda etilgan rasmda ko'radigan bo'lsak, oxirgi 150 yil mobaynida karbonadan gidrid miqdorining oshganligi iqlim o'zgarishini keltirib chiqarayotganligini yuqorida tanishib chiqqan bo'lsak, oxirgi mana shu yillarda harorat 0.8dan 1 gradus selsiyagacha o'zgaradi. Va bu o'zgarish dunyoda haroratining o'sha iqlimning plus minus 15 gradus selsiyagacha mintaqalar hududiga qarab turlicha o'zgarganligini guvohi bo'lamiz. Bu slaydimizda agar harorat 1.8 gradus selsiyadan 4 gradus selsiyagacha o'zgarsa, dunyoning qaysi mintaqasida cho'llanish jarayonining kuchayishi ko'rsatib qo'yilgan. Diqqat bilan qarasak, 1.8 gradus selsiyadan mana Janubiy Amerikaning tropik o'rmonlar joylashgan hududi, Afrikaning mana Kongo o'rmonlari yoki bo'lmasa mana O'rta Yer dengizi, Hindiston, hatto O'zbekiston, hatto o'sha Osiyoning ayrim mamlakatlarida cho'llanish jarayoni qay darajada bo'lganligini kuzatsak, 4 gradus sentida kuchli cho'llanish jarayonining kelib chiqishi o'z navbatida ma'lum hududlarda iqlim migrantlarini kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Va mana bunday holatda biz mana bu sayyoramizni o'pkasiz hisoblangan tropik o'rmonlarni qisqarishini kuzatamiz. Quyidagi slaydda ifoda etgan rasmda diqqat bilan qarasak, sayyoramiz o'pkasi bo'lgan tropik Amazonka o'rmonlarining o'sha maydonini qisqarishini kuzatishimiz mumkin. Bu narsa esa o'sha karbonat angidridning ko'payganligi, iqlim o'zgarishi, yutilishiga mavjud yutilishiga to'sqinlik qiluvchi ma'lum sharoitlarning borligi tufayli sodir bo'lmoqda. Bunday misollarni biz mana quyidagi slaydda ifoda etgan vulqon otilishi, o'rmon yong'inlarining kuchayishi yoki bo'lmasa inson ta'siri natijasida o'sha ma'lum bir burg'ulash ishlarini amalga oshirish orqali gazni, neftni qazib olinishi natijasida atmosferada buxona gazlari ko'payib ketdi. Buxona gazlari, ya'ni nimalar kiradi bularga issiqxona gazlariga? Bularga karbonat angidrid gazi, metan gazi, azot oksidi, xlorofluor uglerodlarning, geksaftalidlarning ortishi, konsentratsiyasini ortishi bunga olib keladi. Ularning aksariyat qismi organik yoqilg'ilarni yonishi natijasida sodir bo'ladi. Shundan kelib chiqib, yuqoridagilardan xulosa qiladigan bo'lsak, ekologik muammo bo'lib hisoblangan iqlim o'zgarishi muammosi to'rtta oqibatini misol qilishimiz mumkin. Bu jadvalimizda ekologik oqibati, iqtisodiy oqibatlari, ijtimoiy va siyosiy oqibatlari ifoda etilgan. Mana ekologik oqibatlari muzliklarni erishi, tog' muzliklarini qisqarishi, suv tanqisligi, ichimlik suvining yetishmasligi, ortiqcha suv
muhitinin bog'lanishi, yog'ingarchilik miqdorining o'zgarishi, suv toshqinlari ma'lum bir hududlarda sodir bo'lsa, qurg'oqchilik ma'lum bir hududlarda sodir bo'lishi, cho'llanish, biomassalikning kamayishi bu ekologik oqibatlar hisoblanadi. Savol tug'iladi, muzliklar ortib borishi bilan suv hajmi ko'paymaydi. Talabalar masalan okean, dengiz suv sathi ko'tariladi. Sizot suv sathi ko'tarilishi mumkin. Ma'lum bir okean bo'yi, dengiz qirg'oq bo'yi mamlakatlari suv ostiga qolib ketishi mumkin. Bundan tashqari o'sha tropik bo'ronlar ma'lum bo'lgan Osiyo mintaqalarida, Amerikaning o'sha Atlantika bo'yi tinch okeani bo'yi hududlarida ko'payib ketib, suv bosishlari ko'paysa, ma'lum hududlarda yog'ingarchilik miqdorining o'zgarishi, ko'plarini Yevropa mamlakatlarida yomg'irlarni tushishidan kechsa, suv toshqinlari ko'payib ketadi va bu o'ziga xos ekologik tabiiy oqibatlarni olib keladi. Bundan tashqari iqtisodiy oqibatlari bo'lki, yuqorida sanab o'tgan barcha ekologik oqibatlari o'zining iqtisodiy zarariga olib keladi. Iqlim o'zgarishi va atmosferaning degradatsiyasi tufayli ko'rilayotgan iqtisodiy zararlar yiliga bir necha milliard dollarni tashkil etadi. Bundan tashqari ijtimoiy oqibatlar bo'lki, bu insoniyatning hayot tarziga ta'sir ko'rsatadi. Global isish nafaqat tabiatga, insonning o'ziga ham ta'sir ko'rsatadi. Masalan, dastlabki olimlar ko'rsatgan bashoratlar bo'yicha bugungi kunda o'sha iqlim o'zgarishi shu darajada borib tursa, 3.2 milliard aholi sifatli ichimlik suvi yetishmasligi muammosi bilan yuzlashsa, yer aholisining 1/5 qismi aksincha suv toshqinlari bilan to'qnashadi. Bundan tashqari iqlim o'zgarishi o'z navbatida rak kasalliklarini, ko'z kasalliklari, katarakta kasalliklari, infeksion kasalliklarni ko'payishiga olib keladi. Ma'lum bir hududda iqlim o'zgarishi tufayli iqlim migrantlari kelib chiqar ekan, bu albatta siyosiy oqibatni keltirib chiqaradi va davlatlararo kelishmovchiliklarni keltirib chiqaradi. Savol tug'iladi. Iqlim o'zgarishi muammosini asosan atmosfera ifloslanishi, antropogen ifloslanish tufayli, ta'sir tufayli kelib chiqayotgan bo'lsa, buni yechimlari bormi? Albatta bor. Birinchi navbatda har bir inson shu tabiatga ko'rsatayotgan ta'sirini, o'zining faoliyatini baholab bilish kerak. Ya'ni bunda inson ekologik ongi, madaniyati, ekologik axloq-odob qoidalariga rioya qilgan holda ekologik barqaror rivojlanish asosida ta'sir ko'rsatish kerak. Ya'ni har bir sohani ekologiyalashtirish zarur bo'lib hisoblanadi. Ikkinchi birini ko'radigan bo'lsa, bu resurslardan foydalanishda chiqindisiz va kam chiqindili texnologiyani joriy etish bo'lib hisoblanadi. Biz mana shunday ko'rib o'tar ekanmiz, bunda butun tiriklik ta'sirida bu muammo kelib chiqishini guvohi bo'lamiz. Va iqlim o'zgarishi mana ko'pgina turlarni qirilishiga olib keladi. Oqayiqlarni, koral riflarni, kengurularni, yoki bo'lmasa pingvinlar, kitlar, dengiz toshbaqalari, odamsiz maymunlar, orangutan, yoki bo'lmasa albatros, fillar, hatto o'sha ko'pgina joylarda turlarning yo'qolib ketishi, yashashi xavf ostiga qoladi. Va bunday misollarni biz ko'plab keltirishimiz ham mumkin. Bunday hayvonlar va oqayiq yoki tunellar kriofil hayvonlar bo'lib hisoblanadi va ular o'z navbatida muz ustida yashay oladi. Mana quyidagi slaydlarda tog' muzliklarini erishi, kamayib borishini guvohi bo'layapmiz va bu narsa albatta o'zini ta'sirini ko'rsatadi. E'tiboringiz uchun rahmat.